Assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan jigarlar charchamaygina yuribsizlarmi? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa kirib, движения larni qilib, xullas bolalar, bugun sizlar bilan mana shu games, ya'ni ko'rib turganinglardek, Linebet bukmekerida bir balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz strategiyamiz orqali. Albatta o'zinglar videolarimizni kuzatib, videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like tugmasini bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz hali oldinda bolalar. Uchta Linebetda harakat qilib ko'ramiz. Linebet bukmekerini eng so'nggi va yangilangan versiyalari kimga kerak bo'lsa, dasturlar degan kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Mana shu video kommentariyasida dasturlar kanal ссылка sini qoldiraman. Qani bo'lmasa biza boshladik bolalar. Linebetda vampir kursi o'yinni og'alar. Вот, давай, davom etamiz. Voy бля. Boshlanishdan yomon emas. Yaxshi. Ko'ramizda bolalar, bugun yaxshi yuta olishimiz kerak nima bo'lganda ham. Ko'raveramiz shuning uchun. Ketdi. Давай. Yana davom etamiz. Stavka. Yaxshi. Yana. Ko'taramiz bolalar shundan keyin qani. Давай. Jekpotlar berib yuborish kerak lekin. 490 ming yana ko'ramiz. Давай. Yana. Oy, voy, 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 16 million. Voy, блядь. 30 nachi x berdi. Voy jallab. Пиздец berdi lekin bolalar. 12 mingdan davom etamiz, ketdi. Давай 12 ming yana. Voy бля. Давай. Пиздец berdi lekin 12 mingdan. Davom etamiz yana. Ketdi. Yomon berdi 30 nachidir x 550 ming. Yo'q, yomon emas, yomon emas bolalar. Yaxshi berdi lekin. Давай. Ko'raveramiz yana. Ketdi. Ko'tarib ko'ramiz ana endi bolalar. Давай. Berish kerak bir chotki bo'ynagidek uchun. 35-40 x lardan ber. Давай. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 13 mingdan ketdi bolalar. Davom etamiz. 13 ming stavka, давай. Yana. Voy бля, respinni qaranglar. Voy молодец. O'ralaringizda bonusga qiziqadiganlar bolalar, Linebetdan yangi akkaunt ochib, ro'yxatdan o'tib, ro'yxatdan o'tish davomida promokod degan joyga ekraninglarni tepa qismidagi legend 23 promokodini yozib, 500 dollardan 1800 dollargacha bonus, undan tashqari promo bal, promo cashback, 30% cashbacklarni qo'lga kiritishingiz mumkin va albatta o'sha bonuslarni ham aborot qilib, asosiy hisobga o'tkazib olasizlar do'stlar. Davom etamiz yana. O'tinglar Mosbet bo'ladimi bir ming, qizni qo'lingizdan qanaqa bukmeker bo'lishidan qat'iy nazar, любой bitta bukmekerga legend 23 promokodini ro'yxatdan o'tish davomida yozib, bonusni qo'lga kiritishingiz mumkin do'stlar. 13 mingdan davom etamiz. Давай. Yaxshi yutaversa zo'r bo'lardi. Davom etamiz yana. Ketdi. Yana. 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 Ana endi, bolalar, bir ko'tarib ko'ramiz. Qani, давай. 550 dan jekpotlardan bitta zo'ridan ber. Давай. 3x berdi. Mana. Давай. Ketdi. Bera qolay, блядь. Ezma odamni asabiga tegib. Давай, давай, давай. Ko'tarib ko'ramiz, bolalar, yana. Так. 150 dan bosib ko'raychi bir. Yaxshi yutuq beraverar o'rtada. Respin bermayapti-da, bolalar, respin bermayapti-da. Chunki shu respin berganda zo'r bo'lardi. Respin bermayapti bu пидарас. Respin bersa-da borku. Uni ko'rga bermayapti. Oy, сучка! Блядь, hozir пиздец berdi-yu mana. Voy, onangni ko'rgur, 14 mingdan ketdi, davom etamiz 14 mingdan. Бля, пиздец, пиздец berdi 23 million. Voy, onasini emsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Voy, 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 buni qaranglar berishini. Пиздец. O'tinglar, bolalar. Sizga kupon, stavka, одиночка lar kimga kerak bo'lsa, bizani Telegram kanalimizda 100% kupon, stavkalar mutlaqo bepul, umuman pulga sotilmaydi. Games o'ynashga pulingiz kam bo'lsa, Telegram kanalimizdan tekinga kupon, stavkalarni olishingiz mumkin. Telegram kanal ссылка si mana shu video kommentariyasida bo'ladi. O'tib, obuna bo'lib, o'sha kuponlarni tekinga olishingiz mumkin. Undan tashqari, bolalar, mana shu Linebet, Melbet, DBBet, WinWin qaysi bukmeker kerak bo'lsa, dasturlar kanalimizdan mutlaqo tekinga yuklab olasizlar. Dasturlar kanali ссылка si mana shu video kommentariyasida bo'ladi. Telegram kanalimiz bilan birga qoldirib ketamiz. Bo'ladi, bolalar, men videoni yakunlab qo'ya qolaman, chunki ko'rdinglar, do'stlar, balansni zo'r ko'tarib oldim. Yetadi. Oxiridagi ikkita 1 million 450 dan ko'targanim menga anchagina zo'r foydaga olib chiqdi. Идеальный bo'ldi. To'g'ri, kontent cho'zilib ketmadi-yu, lekin sizlarga ozgina bo'lsa ham foydasi tegdi degan umiddaman. Foydasi tekkan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyaga omad, aka yoki от души, брат, gazini bosing, gaz qaysi game strategiya kerak bo'lsa, yozib qoldirsanglar, chiqarib ko'rsataman. Demak, bolalar, sog' bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qiling, hech qachon azartga berilib ketmanglar. Sog', salomat bo'linglar.